Tak, hammaga salom do'stlar. Demak, siz bilan yana Umidjon. Bugun ham yana bitta aktiv faol o'yin o'tkazib ko'rishga harakat qilib ko'raman. Demak, o'yin boshlanmoqda. Zagursga ketyapti. Xo'sh, ko'ramiz. Karta mutlaqo tanish. Qanday taktika qo'llaymiz hozir? Raqibning harakatlariga nisbatan kelib chiqqan holda, demak, ish olib boramiz. Xo'sh, har doimgidek boshlanish, start. Obligatoriy bitta kazarma bu tarafga yo'naltiriladi, yana bittasi bu tarafga. Demak, barchasi juda tez va aniqlik bilan bajarilishi kerak. Xo'sh, pexotlar zakaz qildik. Mana bunday. Va bunisi bu tarafga yuboriladi. Demak, yana bitta sentasini bajarishni ko'rib qo'yish mumkin. Xo'sh, boostga kelib attaka pexot, doim aytganimdek, men uchun qulay. Yordami tegadi. Kim razvedkadan ko'ra, razvedkada adashdik. Pexotimiz tupit qilyapti, yo'lda adashdi. Bu degani yashlari kech qolamiz degani. Nu fix nima ham qilardik. Yojimiz qancha, demak. Demak. Opa. Ulgurdik, zayibis. Opa, aha, mana shunday. Demak, mana shu yerda qattadir hozir raqibning, demak, yashiklarini, konteynerlarini olib qo'yish harakat qilamiz. O. Zayibis, bizning pexotimiz yo'ldan adashdi. Mana shu tarafda ham qattadir, demak, yashik bo'lish kerak. Op, kech qoldik. Afsus, mutlaqo hozir yo'llarda adashib ketdim. Afsus. Xo'sh, mayli, davom etamiz, bo'shashmaymiz. Resurslarni olib qo'yishimiz kerak. Resursda juda ham pexotlarimiz juda sekin qimirlayapti. Bu menga yoqmayapti. Konfaning mana shu jihatlari menga umuman yoqmaydi. Juda sekin harakat qilishadi. Ham armiyasi, ham pexotlar, lekin kuch borasida ular yaxshigina kuch mana. Uje bazamizda uning nimalari, demak, askarchilar gulet qilib yubdi, demak. Ko'pgina resurslarni berib qo'ydik. Shunga qaramasdan men harakat qilib ko'raman hozir. U bilan bellashishga. Xo'sh, hozir pexotlar yordamida ataka qilib ko'rishga urinaman. U mana vishkalarni stroyt qilyapti. Mayli, vishkalarini tegmaymiz. Boshqa tarafdan hozir unga qaysidir birorta binosini o'yinga chiqarib tashlashga harakat qilib ko'ramiz. Qolgan pexotlarni bazaga yig'ib olamiz. Ular himoyada bizga kerak bo'ladi. Ularni shunchaki raqib bazasiga jo'natib o'yindan chiqarib yuborish bu ortiqcha rasxod degani. Demak, pexotlar yig'ildi, urinib ko'ramiz center snabrejeniyani chiqarib yuborishga. Bu paytda boost yo'lsa ham bo'ladi. Ataka pexot ko'ramiz qani. O zayibis. Tafiga center snabrejeniya qurishga ulgurdi bolakay. Demak, ko'ramiz bu yoqda nima bo'ladi. Tak, bizda 3 sentasida bo'lgan bu juda kam, demak, kutib turamiz. Ho, vishka pojavilsa. Opa, pexot top qo'yamiz vishkadan. Davom et og'ayni. Center snabrejeniya agar chiqarishga ulgursa, bu bizga katta yutuq bo'ladi. Mana pexotni tutib qilyapti. Yo, biz ulgurmadik, yetmadi. Xo'sh, davom etamiz. Raqibimiz уже ma'lum, kuchli. Mana pexotlar otmayapti, stirlat qilmaydi. Joyida bu o'yinni ashibkasi. Bir tuppoy, blyad, jahlimni chiqaryapti, nimayli. Demak, yaxshi narsada o'yin davom ettiramiz. Hali birorta ham zavod qilib ulgurmadim mana. Konfani resurslar qoldirsanglar, ularga juda qiyin. O'shaning uchun ularga doim qiyin. Kam resurslar Supra сопротивленияда, demak, pexotlar tez harakat qiladi. Soat yo'q. Soatiga 75 kletka yo'q, minutiga, aniqrog'i minutiga. Umuman tezligi 75. Bu konfada pexotlarda 66. Shuni hisobiga ular kam resurs olishadi. Kim nimaga qaraganda? Сопротивленияga qaraganda. O'shaning uchun ularda manevr сопротивленияda ham skorost, a bizada огневая мощь, ya'ni quvvat. Quvvat balandroq konfada. Armiyasi baquvvatliroq, kuchliroq.
Demak, shu jihatlari bilan ular bir-birlaridan farq qiladi. Shu jihatlariga nisbatan ular qiziq o'yinchilar uchun. Mana shunday, hozir mana chut deb zerikarli. Men kam resurs oldim, center snabjeniyga kutdim. Pexotlar bilan himoyalanib turish harakati ko'raman. Raqibimiz ana bir necha uje rasxodlar qildi, bir nechta vishkalar qurishga ulgurdi. Bu ular uchun ortiqcha chiqim. Oyga resurslarni kerak bo'lsa ishlatib yubordi. Ну, bekorga emas, xarni bazasini bir muncha himoya qilib turishga yordam beradi. Demak, ko'ramiz. Miloji borcha hozir modlarda ko'proq ish harakat qilaman. O'sha raqibning har qanday texnikasiga qarshi universal bo'ladi. Hozir shturmovklardan zakaz qilishni boshlayman. Demak. Opa, bizda уже birinchi modlarga zakaz berilmoqda. Ular tez orada bazamizda tanklar paydo bo'ladi. Resurslar minutiga 30 va biz tomonga birinchi razvedchik. Xush kelibsan og'ayni. Marhamat ko'r bizning nimamizda nimalar borligiga qiziqayotganing bo'lsang, bemalol ko'rishing mumkin. Biz yo'llarga kutilmagan hujumlardan boxabar bo'lish uchun har doimgidek o'zimizni razvedchiklarimizni qo'yib qo'yamiz. Ularni asosan mana bu joylarga joylashtirsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, ko'rib turganimizdek, 3-chi zavod qurishimiz ham bizda hozir resurslar yetarli. Yana arzimagan shu zelyoniy butsini olsak, mana 660 nechta edi, hozir mana 59 ga ko'tarildi. Demak, bu foyda. Qanchalik center snabjeniyani ulushini ko'p olib borsanglar, shunchalik o'yin vaqtida resurslar ko'p bo'ladi. Ham bir vaqtning o'zida 2-ta, 3-ta, 4-ta zavoddan texnika zakaz qilasizlar. Hamda kazarmalardan, demak, sumovlarni to'xtovsiz zakaz qilib raqibdan son jihatidan ham ortda qolmasdan, demak, armiya yig'ishlar mumkin bo'ladi. Chunki dushmanimiz uzoq tayyorgarlik ko'ryapti, bo'lishi mumkin u broniklar yig'yapti yoki bo'lmasam pexot yoki bo'lmasam aviatsiyaga harakat qilayotgandir. Afsuski, men buni bilmayman. Konfaga razvedka juda ham qiyin. Mayli, shunday bo'lgan taqdirda ham men bitta molot bilan razvedka qilib harakat ko'raman hozir. Qiziq qanday chiqar ekan, lekin suprativlenda razvedka juda oson. Mana kayot kelyapti, razvedkaga mana qo'yat. Molot bo'lamiz uni. Suprativlenda demak, mana shunday arzimagan 70 resurs turadigan kayot bor, ham tez, ham manyur. Har xil harakatlar bilan agar dushman razvedkaga qo'yib beradigan bo'lsa, bemalol raqibning barcha harakatlarini, jihatlarini ko'rib o'rganib ketish mumkin, lekin konfederatsiya bu qiyinroq. O'shaning uchun konf o'zini kuchiga, o'sha mo'shniligiga ishonib, demak, taktika tanlaydi va o'sha taktika borasida ishlarni bazasida olib boradi. Men lekin hozir razvedka qo'sh harakat ko'raman. U aytganimdek, mana bronik to'playdi. Tushunarli. Demak, yaxshigina bronik. Понятно. Bu yaxshi tem jaguarlardan yoki bo'lmasam tem aviatsiyadan broniklarda bo'lgani men uchun yaxshi. Ular molotlar uchun go'sh, mясо. Minalardan qo'rqmasak ham bo'ladi. Bu katta kartada demakki minalarni joylashtirish juda ham qiyin. Mana bunday kichkina ugullarga udobna minalar joylashtirsa bo'ladi. Yana mana bu ko'priklarga ham minalar qo'ysa bo'ladi. Lekin raqibimiz men o'ylamayman hozir bu ishga qo'l uradi deb. Yo'q, mana u kelyapti nimagadir, balki minalar qo'ymoqchidir. Qiziq. Agar kallasi ishlasa, mana shu ko'priklarga mina qo'ygan bo'lar edi, shu bu meni taklarimni unishtirish qilish uchun. Xo'p, ko'ramiz, bu simus tugayapti. Armiya yig'ildi, u yaxshigina katta armiyani yig'ib olish ulgurdi. Tak, menga savollar bo'ldi. Sizning taktikangiz, sizni ko'rsatgan o'yiningiz menga umuman yoqmadi, o'xshamadi. Bo'lmagan taktika ekan, men yutqazyapman. Agar men nima qilayotgan bo'lsam, siz ham agar maksimum xuddi shu tarzda hammasini olib borgan taqdiringizda ham taktikani bu g'alaba degani emas. Bu 100% garantivniy pobeda degani emas. Bu uchun birinchi o'rinda sizga birinchi o'rin nimadan kelib chiqadi? Buning sababi armiyaning qanchalik kuchaytirilgani, ulushlarning olib borilgan. Birinchi mana shundan boshlanadi. Agar armiyani siz yetarli darajada kuchaytirgan, dastatishni bir kuchga keltirgan bo'lgan taqdiringizdagina undan keyin sizning harakatingiz, ya'ni sizning o'sha raqibga nisbatan qilayotgan taktikangiz, harakatlaringiz va uning sizga nisbatan qilayotgan, demak, ishlari, qarshi hujumlari, taktikasi
mana shulardan ham kelib chiqib siz mag'lubiyatga uchrashingiz mumkin. Misol uchun mana men hozir mutlaqo aviatsiyadan, samolyotlardan himoyalangan emasman. Например, kricheti bombyorlari keladigan bo'lsa, osongina hozir meni bazamni buzib tashlashlari mumkin. Demak, mana shunday, mana shu sabablar bilan ham yutqazib qo'yishingiz mumkin. Harakat qiling, aslida o'sha o'ynaydigan, demak, tanklaringizni doimo ulushiyasini olib borishga, iloji boricha kuchaytirishga harakat qiling. Ana undan keyin raqibning o'yiniga qarab turib, o'zingizning taktikangizni, o'zingizning qarorlaringizni qabul qiling. Men shunchaki sizlarga bir primerni ko'rsatib, foydali maslahatlar berishga harakat qilib boraman. Demak, biz armiya yig'ishda davom etamiz. O'ylaymanki, raqibimiz ham hozir yaxshigina armiya yig'yapti, lekin ko'ramiz qanday jang bo'ladi ekan. Hozir hujumga men shoshilmayapman. Limit armiya yig'ib olishga urinib ko'raman. Unda broniklar bizga bir nechta mana shunday, demak, pexotlarning yordami tegadi. Ular qachonki mana hujumga boryapsiz pexotlar bilan, oddiy askarlar bilan, o'sha paytda, demak, pexotlarni, askarlarni tanklardan oldinda ushlab turishga harakat qilsanglar, shunda birinchi jaguarlardanmi, bronikdanmi, nimadan, har nimadan keladigan, demak, mana bu birinchi pexotlarni o'qib olamiz, kerak emas ularga yaqinlashib, darbi o'yga tushmaydi. Pexotlarni oldinda ushlashimiz sababi mana yana xato ketdi. Hozir zavodda atlab qo'ydim. Afsus. Ya'ni birinchi mana burun kirib boryapsiz, raqibning tanklaridan keladigan o'qlarni pexotlar o'ziga oladi, siz tanklaringiz sog' qoladi. Uni tanklarini esa siz tanklaringiz urib tushiradi. Tushunyapsizmi? Qanday effektiv o'ynash mumkin? Qiziq. Qayerda qoldi u? Armiyasi qaysi tarafga bo'lmoqda? Razvedka yana bir muddat o'zgaryapti. Qiziq, qaysi tarafga qo'yib bo'lgan armiyasini ko'rsatib beraman. Tak, mana bu yerga kirib hozir bitta mo'yinni chiqarib ko'ramiz. Menda qo'yilganmi yoki yo'qmi bilish uchun. Qayerga yo'qolib qo'ydim bu armiyasini? Menga ba'dasiga qaytarib ketdi. Hop hop hop, mo'lot zakaz berishdan to'xtadingiz. Our unit is under attack. Mina. Upgrade complete. Ajoyib. Yaxshi. Juda yaxshi. Demak, bizga skare всего kerak bo'ladi, kerak. You need more command points. Kerak. Kerakmiz. Bo'ldi. Minani to'g'ratish, to'p tashlashda bizga yordam beradi. Place the building. Demak, qo'llab ko'raman. Bu, ya'ni shturmoviklar bilan himoyalanib, tanklar bilan himoyadan turib o'ynab, bombyorlar bilan hujumga o'tish. To'g'rilar bilan to'g'ri deb ataladi konfada. Mina kirepist keldi. Joyni ko'rsatamiz. U hozir minalardan bizga tozalab beradi. Va yo'limiz ochiq. Biz hujumga boramiz. Har ehtimolga qarshi menga insufficient energy. Place the building. Place the building. Insufficient energy. Demak, pashti minalardan qutuldik. Birinchi pexotlarni oldik. Building complete. Insufficient energy. Enemy detected. Yana biz nima kutyapti? Yana bir gala bu. Our unit is under attack. Insufficient energy. Building complete. Мина поля.
hajmdagi sondagi demak modlar yig'ib olishga ulgurdik. Bu biz uchun yutuq. Demak raqibimiz bazasi qochyapti va deyinadi diyorlar va nuqta bo'lyapti. Oh, modlar generallar juda juda xo'sh, mana modullar nima uchun kerak, pexotlar nima uchun kerak. Agar hozir grenadyorlar juda ham ko'p bo'lganda ham agar ularga son jihatdan juda ham ko'p bo'lishi kerak, ya'ni modullar qaytarib olish kerak, lekin ular manyor bilan harakat, doimiy harakati bilan grenadyorlarni ham demak o'ldirishlari mumkin taklar. Mana shunday yana bir qiziqarli bo'y, o'ylaymanki, jang sizlarga ma'qul bo'ldi. Kuzatib boringlar, kartalarda har xil taktikalarda har xil raqiblarga qarshi qanday o'ynashdi, demak ko'rib borishingiz mumkin, hamda yashiklarni, resurslarni qayerda qanday joylashganini bilib olishingiz mumkin. Bu demak sizlarga tajriba yig'ishda yordam beradi. Mana demak vietnamlik do'stimiz Denis Nik, lekin ruscha Nikka o'xshaydi-yu, flag vietnamskiy. Ladna, Denis do'stimiz demak mana ustidan g'alaba qozondik. Uni hozir natijasiga baho qarab ko'ramiz. Demak 570 ta jangdan 300 ta g'alaba qozongan. Demak tajribali o'yinchi. Ну, ko'rdinglar, modotlarning kuchliligi va son jihatdan ko'pligi evaziga biz hozir g'alaba qozondik. Mana mening nimam, demak 462 ta jang, shundan 415 tasi g'alaba. Rezultativnost 89%. Shu hozircha bu yerda hech qanday o'lchovni ketmayapti menda. Zelen yo'q. Shturmovik ko'rsatib o'tganimdek o'sha Molot ko'rganinglarda. I всё, qolgan hammasi 0000. Konfu uchun главный shturmovik Molot, bu ekonomiy taktika barcha bo'ylarda. Ularni kuchaytiring i ular bilan shug'ullaning. Ular bilan trenirovkalar bo'ylar o'tkazib, har xil xislatlarni o'rganing. Hamda tajriba orttirib borasiz va janglarda sizlarga osonroq bo'ladi. Center snabjeniyani yarmata ko'rsatib o'taman. Demak, 4% 211 minutiga. Mana shunday zavod kazarmalar ko'rsatib o'tdim. Boshqa hech narsa urushini qilinmagan. Demak, e'tibor uchun barchaga rahmat. O'ylaymanki, jang sizlarga ma'qul bo'ldi. O'zingizlarga foydali kerakli bo'lgan jihatlarni topasiz deb o'ylayman. Yana talab va takliflar bo'lsa, albatta shaxsiy xonaga yoki bo'lmasam kommentga yozib qoldirishingiz mumkin. Barchaga rahmat e'tibor uchun.